Viloyat hokimi Erkinjon Turdimov Samarqand shahrida joylashgan Baркамол avlod bolalar markazida olib borilayotgan qurilish bunyodkorlik ishlari bilan tanishdi. Yagona buyurtmachi injenering kompaniyasi va Kastata Building mas'uliyati cheklangan jamiyati o'rtasida joriy yilning 1-choragida tuzilgan shartnomaga muvofiq mazkur muassasada kapital ta'mirlash ishlari 2020 yil 18-oktabrga qadar yakuniga yetkazilishi belgilangan. Viloyat hokimi boshchiligida mas'ullar ushbu muassasada ta'mirlash, tiklash ishlarining kechikishi sabablari, ishlarning sifati bilan qiziqishdi. Muassasa bilan tanishuv jarayonida yangilangan issiqlik tizimining yaxshi ishlamayotganligi, eshiklarning o'rnatilishi, pol qismini ta'mirlashdagi nomuvofiqliklar hamda hududni obodonlashtirish bo'yicha buyurtmachi va quruvchiga qator o'z e'tirozlarini bildirishdi. Tanishuv yakunida bir qator mas'ullarga intizomiy va egallab turgan lavozimidan ozod etishgacha bo'lgan choralar ko'rilishi belgilandi.